أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Inshallah, we're going to say a few words in Uzbeki and then translate it to English, inshallah. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilarki, man jannatni ostin joyidan va'da qilaman har kimgaki gap talashmasa, toki ham to'g'ri bo'lsa ham odamlar bilan gap talashmasdan qo'yib yuborsa, unga jannatni va'da qilaman degan. Va jannatni o'rta joyidan va'da qilaman o'sha odamgaki yolg'ondan o'zini saqlab tursa, hazillashganda ham yolg'on gapirmasa degan. Va jannatni eng ustun, eng a'lo joydan u odamlarga va'da qilamanki, axloqi bebaho bo'lsa, husnul xuluq. Husnul xuluq o'zi bu dinimizni eng asl narsasi, insonni odam tuzatish. Ya'ni hammamiz basharmiz, hammamizda nafs bor, hammamizda yomon amallar bor, yomon habitlar bor. Ularni almashtirib, o'zgartirib, axloqimizni Allohning dargohida eng a'lo darajaga olib kelsak, mana shu dindan bizdan qilgan talabi shu ekan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilarki, إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Meni Alloh subhanahu va taolo yubordi shunchaki makarimul axloqni sobit qilsam, izhor qilsam. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamni axloqiga keyin Alloh subhanahu va taolo ham Qur'onda idrok qilib aytadiki, وإنك لعلى خلق عظيم. Ya Rasululloh, sen hammadan ko'ra zo'r axloq seniki deb sallallohu alayhi vasallamga Alloh subhanahu va taolo Qur'onda sertifikatlarni beradi, baholarni. Endi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalamni bizga yuborilgan sabablari bizga muallim bo'lib kelganlar. إنما بعثت معلما. Mani Alloh muallim qilib yubordi deganlar. Va bizni yuraklarimizni poklash payg'ambarimizni nimalaridan buyurilgan amirlardan bittasi shuki, mo'minlarni yuragini poklash ekan. Va hammamizni yuragimizda ozgincha ham bo'lsa johiliyat sifatlari bo'lar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam bir kuni Abu Dar roziyallohu anhu bironta bilan olishib qolib, Bilol roziyallohu anhu bilan olishib qolib, Bilol roziyallohu anhuga qattiq gapirgan. Aytganlarki, sen qora ayolni o'g'lisan. Maqsadlari biz sizlardan ko'ra yaxshiroq. Sizlar qora nimadan kelgan, nasldan kelgansizlar, qoralar bizdan, yani shunaqa maqsadda degan, qora ayolni o'g'lisan desa, Bilol roziyallohu anhuni jahllari chiqqan, keyin xafa bo'lgan. Hech narsa indamasdan xafa bo'lib, borib Rasulullohga aytganlar. Ya Rasululloh, mana Abu Dar shunaqa dedi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Abu Dar roziyallohu anhu chaqirib dedilarki, ya Abu Dar, haliyam sani yuragingda johiliyat bor ekan. Haliyam sani yuragingda johiliyat bor ekan. Ya'ni ba'zi fikrlarki bizga keladi, biz shahardanmiz, ular qishloqdan, biz o'zbekmiz, ular boshqa millatdan, biz unaqamiz, ular boshqacha deb o'zimizni ustun ko'rsak, bu johiliyatni eng asl xislatlaridan bittasi shu ekan. Va Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizni axloqlarimizni tuzatish uchun bu johiliyatlarni sekin-sekin olib tashlayotgan ekanlar. Va bizga o'rgatganlari shuki, Allohning dargohida bir banda boshqasidan ustunligini sababi qaysi millatdan, qaysi joydan, rangi qanaqa ularda emas. إن أكرمكم عند الله أتقاكم. Allohning huzurida eng zo'rlaring, eng taqvodorlaring bo'ladi. Va odamlarning taqvosini bizga ma'lum emas. Kimi taqvosi ko'p, kimi taqvosi kam, bu Allohning siri, biz bilmaymiz. Shunchaki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilar, masjidga bironta keladi-yu, hech kim unga ahamiyat bermaydi. Va yo'qolib ketsa, hech kim uni fikriga ham bo'lmaydi. Ammo o'sha odam shuncha darajaga yetib borgan bo'lishi mumkinki, qo'lini ochib, "Ya Alloh" deb bir duo qilsa, hamma duosi ijobat bo'lar ekan. Bironta oyog'ini bosib qo'ysa-yu, u badduo qilib yuborsa, o'sha odam halok bo'lar ekan. Bironta unga yaxshilik qilib qo'ysa, unga yaxshi duo qilsa, o'sha odamni umri, bu umr bo'yi hayoti baxti hammasi ochilib ketar ekan. Shunaqa bandalar bor, oramizda yurishibdi. Endi biz o'rtamizdan biz nima shuki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam deganlarki, mo'minlarni bitta xislatiki, o'zini boshqa musulmonlarning yonida pastlar ko'radi. Hamma mendan ko'ra afzalroq degan fikrda yurish kerak ekan. Nima, chunki biz bilmaymiz kimni maqomi qayerda Alloh subhanahu va taolo. O'shaning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam dedilarki, bir-birlaring bilan uchrashsalaring, duo so'ranglar bir-birlaringdan. Nima, chunki bir mo'min boshqa mo'minga qilgan duosi albatta ijobat bo'ladi. Bunga mufassirlar deyishadiki, o'zingizni tilingizdan chiqqan duoda. Imkoni borki, sizni hayotingizda xatolar bo'lgan bo'lsa, yomon gaplar gapirgan bo'lsangiz, haligi gunohlaringiz sizni duoyingizni yo'lini to'sishi mumkin. Ammo biron boshqa sizga duo qilsa, uni tili bilan siz gunoh qilmagansiz. Uniki albatta Robbiga yetib boradi, u ijobat bo'ladi. Va har kimga duo qilsangiz, farishtalar "Amin, o'zingizga ham shunaqa bo'lsin" deb odamlarga ham duo qilishib yurishar ekan. Keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bizga o'rgatgan narsalarni bittasi shuki, يؤثرون الناس على أنفسهم. Odamlarni boshqalarni o'zidan ko'ra ustun ko'rish. O'zingizda biron hojat bor, bitta birodaringizda ham bor. Mani birodarimni ishi bo'lib ketsin, mayli, maniki bo'lmasa ham degan fikrda bo'lish, bu iymonni bir xislatidan bittasi ekan. Abu Hurayra radhiyallohu anhu bir kuni qornlari och qolib tashqariga chiqibdilar. Ovqat qilib yurib qarasalar, Umar ibn Xattob kelyaptilar. Umar ibn Xattob "Shu oyatni tafsirini menga aytib bering" desalar, Umar ibn Xattob tafsirini aytib ketaveribdilar. Gapimni tushunmadilar deb Abu Bakrni ushlayaptilar. "Shu oyatni tafsirini aytib bering" desalar, Abu Bakr Siddiq ham tafsirini aytib ketaveribdilar. Keyin payg'ambarimizni ko'ribdilar. "Ya Rasululloh, mana shu oyatni tafsiri nima?" desa, payg'ambarimiz bilibdilarki, ha, bu bola och qolgan, ovqat qidiryapti. Tabassum qilib, aytdilar, "Kel, man bilan kelgin" debdilar. Uylariga olib boribdilar. Ayollaridan so'rabdilar. "Ovqat bormi bizda?" desa, "Falonchi ozgina sut yuboruvdi, ya Rasululloh, olib kel, menga ber" debdilar. Sutni olib Abu Bakr Abu Hurayraga beribdilar, "Yur, masjidga boramiz" debdilar. Masjidda ahli sofa, uylari yo'q, joylari yo'q, mu'minlar, muhojirlar shu dahshat holatda, qonilari oq, chanqagan holatda o'tirishibdi, o'shalarga ovqat yegazamiz debdilar. Abu Hurayra radhiyallohu anhu qo'llarida sutni ko'tarib olganlar, qonlari og'riyapti, og'rigan ochlikdan. Unga qarab yuraklari erib ketyaptiki, man endi shuni borib u yerdagi odamlarga bersam, o'zimga hech narsa qolmaydiyu degan fikrda deydilar. Ammo payg'ambarimizni buyurganlari uchun سمعنا وأطعنا, orqalaridan bordim deydilar. Ko'zim shunaqa ovqatda qolgan deydilar. Masjidga kirib borsak, 80 ta odam o'tiribdi. 80, hammasi uylari yo'q, joylari yo'q, homeless. Masjidda yashashadi. Payg'ambarimizni masjidlari shunaqa shelter bo'lgan homelesslarga. Keyin Abu Hurayra radhiyallohu anhuga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam "Bitta bittadan uzatgin" dedilar. Xizmat qilib bitta bittadan uzatishyaptilar. Hammalari ichib ichib qonlarini to'ydirib qaytib berishyapti. Abu Hurayra dedilarki, "Endi tugab qoladi, endi tugab qoladi, endi manga qolmaydi" deb bitta bitta hammaga berib bo'lganlaridan keyin "Hali ham sut qoldi" deydilar. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dedilar, "Qani, endi san ichgin." Keyin Abu Hurayra dedilar, "Ichdim, ancha ichdim" dedilar. Keyin qaytib bersam, "Yana ham ich" dedilar. Yana ham ichdim, yana ham ich dedilar. Toki joy qolmadi dedilar. "Ya Rasululloh, boshqa joy qolmadim" dedi. Bo'kib ichdilar dedi. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam olib qolganlarini o'zi bir qilib ichib qo'yibdilar. Bu deydilar ulamolarimizki, payg'ambarimiz alayhissalotu vassalam bizga asl mo'minda odobi, axloqi nima, shuni o'rgatyaptilar. Biz o'zi birodarlarimiz o'zimizdan ko'ra afzalroq. Biz aytmaymizki, biz bu joydamiz, u joydamiz, biz yaxshiroqmiz, unaqa bunaqa. Har kimni fikrida bu narsalar kelsa, bu kibrni xislatlaridan bittasi. Unaqa odam hech qachon jannatga kirolmaydi deganlar sallallohu alayhi vasallam. Ammo o'zingizni birodarlaringizni o'zingizdan ustun ko'rib, imkoni bor, mana shu bolani o'rtasida, Robbini o'rtasida biron siri bo'lsayu man bilmasam deb uni hurmat qilib, izzat qilib, u bilan yaxshi gapirib muomalat qilsangiz, imkoni bor, o'sha odam orqali sizga Alloh jannatni eshiklarini keng ochib bersin. When you say in English, inshallah, Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, he said, "I have been sent to perfect the noble character." And Allah subhanahu wa ta'ala testified to his most blessed character. He said, وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. Gave him the certificate of achievement in the Quran. We still recite it today. That he has the most excellent character, sallallahu alayhi wa sallam. He said, sallallahu alayhi wa sallam, "I guarantee Jannah on the outskirts of Jannah to a person who gives up argumentation." You have a heated subject, you want to argue, you know you're right. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam said, "If you give up arguing, I guarantee you Jannah on the outskirts of Jannah." If you just give it up. Meaning, don't give in to your ego. Right? And he said, sallallahu alayhi wa sallam, "And I guarantee Jannah in the middle of Jannah to a person who gives up lying, even if he's joking." Sometimes you say, "Hey, somebody's towing your car." You panic, like, "What happened?" "I'm kidding, I'm kidding." Even that. Right? He said, "Whoever gives up lying, even if he's joking, I guarantee him Jannah in the middle of Jannah." He said, "And I guarantee Jannah in the highest levels of Jannah to a person who has good moral character." Akhlaq, adab. And the Prophet ﷺ, his job was to purify our hearts, and his job was to remove the jahiliyyah from our hearts. And every person who has a nafs, who has an ego, has a degree of jahiliyyah in their heart. All of us do. Nobody's immune from this. And the Prophet ﷺ spoke indirectly to some Sahaba, and he spoke directly to some Sahaba. For example, Abu Dharr radiallahu anhu, he got into an argument with Bilal radiallahu anhu, and he said, "You son of a black woman." And he meant that in a way of the Jahiliyyah Arabs, that the black is lesser than the fair-skinned person. And Bilal radiallahu anhu, at first he got upset, and then he got really sad. He said, "This is my Muslim brother, and this is how he's talking to me." So he went and he complained to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, this is what he said. Abu Dharr radiallahu anhu, when the Prophet sallallahu alaihi wasallam saw him, he said, "Ya Abu Dharr, you still have jahiliyyah inside your heart. You cannot live with this jahiliyyah in your heart and then expect a good ending from Allah subhanahu wa ta'ala. If you have a tendency to say, oh, I am from the city, they're from the village, I am from this family, they're from that family, I am from this country, they're from that country, therefore we are better than them. If you have that kind of feeling, don't expect anything good from Allah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alayhi wa sallam said, the one who has even a small iota of kibr in their heart, they won't even enter Jannah. So this is the essence of kibr, is to measure yourself against others and say, I'm better than them. And Allah subhanahu wa ta'ala says in the Quran, Inna akramakum indallahi atqakum. The best amongst you in the sight of Allah are the ones who has the most taqwa. And taqwa is a secret. Nobody knows who has more taqwa than others. That's why our scholars have said, every person you meet, you should have the idea that that brother is better than me. That person is better than me. And always be willing to give up your own needs to fulfill the needs of your Muslim brother, Muslim sister. And this is one of the essence, one of the qualities of Iman. And finally, we concluded with the reminder, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam one time, Abu Hurairah was very hungry, he was starving. He went outside looking for food, and he saw Abu Bakr as-Siddiq. He couldn't ask him directly, can you give me some food? He was too shy. So he said, can you tell me the tafsir of this ayah? And he recited some ayah. And Abu Bakr as-Siddiq gave him the tafsir, and he went about his day. He said, it didn't work. He saw Umar ibn al-Khattab, he said the same thing. He gave him the tafsir, he kept going. He saw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he said, Ya Rasulullah, what's the tafsir of this ayah? Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, he smiled at him, he said, come with me, come with me. He took him to his house. He asked our mother, do we have any food? They said, so-and-so sent us some milk today, Ya Rasulullah, that's all we have. A small bowl of milk. He said, give it to me. He took the milk, he gave it to Abu Hurairah. He said, come with me to the masjid. There's the homeless people, Ahlul Safa, amongst the Muhajirun, the people that left their homes, left everything for the sake of Allah. They found shelter in the masjid. We're going to go serve them this milk. Abu Hurairah is starving, like he's about to pass out. He's holding the milk and he's thinking, oh my God, I have to share this? This is not even enough for one person. He enters the masjid, 80 people sitting against the wall. And Rasulullah ﷺ said, go ahead, give them one by one by one. And he gives them one by one, and they're drinking, and every time one of them takes a gulp, his heart is sinking more and more and more. It's like, nothing's gonna be left for me. And one of the mu'jizas of Rasulullah ﷺ, every person drank their fill, and there was still more left over. And now Abu Hurairah is the one serving. When you're serving, the adab is what? You eat last. So the Prophet ﷺ said, Ya Abu Hurairah, now you drink. And so he drank. He said, that's enough, Ya Rasulullah. He said, no, drink more. He drank more. He said, no, drink more. He said, he drank until he found no room left inside his stomach. And this is, some of the scholars use that as a dalil, that sometimes you can't eat until you're filled. It's not always one-third, one-third, one-third. If you're a guest at somebody's house, or if a righteous person is giving you food, ta'amu akhik shifa. The food of your beloved brothers is healing for you. So eat. Don't worry about those circumstances. So Abu Hurairah, he eats until he's full, and then the Prophet ﷺ takes the rest and he finishes it in one go. Our scholars said, here Rasulullah ﷺ was giving tarbiyah to the Sahaba. And sometimes tarbiyah is tough, especially if your heart has an ego in it, and then somebody tells you the truth, it can hurt. We have a saying in Uzbeki, Yaxshidur achchiq haqiqat wa shirin yolg'on yomon. Who said this? Huh? Sher Ali Joraev. Right? So sometimes the truth hurts, but it has to be said. Right? And the sweet lies, it's not going to help anybody. So we ask Allah subhanahu wa ta'ala to make us a community built upon the truth, built upon camaraderie, built upon brotherhood that cannot be shaken. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to purify our hearts from any sign of kibr, from any sign of hypocrisy. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to establish us amongst the muttaqeen and not let our hearts deviate after He guided us. Wa sallallahu ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ameen ya Rabbil Alameen.